avvalambor assalomu alaykum aziz yetib obunachilarimiz, musofirdagi aka-ukalarimiz, yurtdoshlarimiz. Sizlar uchun jonli efir, jonli ijrolarni boshlaymiz. Bugun dasturda davom etamiz. Akalarimiz sevgini nishonlanib, yuzing gulab bilagan, g'amda haqib noz bilan, mashona mashonaga, suta kabi suxanvar, sizlar shirin tilagan, oltin kiygani do'stim. Sizlar shirin tilagalay, bugunni zarur o'xshatsang, man g'arib bir bilagan, ola yuzgalgan, qora yuzgalgan, tandir yara bosh qo'shib, raqiblardan bezorman, yuzing mashaqqat bilan, qolmasang zorman, yuzing bo'lsa surati, kechalari bedormanay, birida oshiq bo'ldim, shaxsiyatim bilagan, oqilona xanjarim. Bag'rim tinmay bilagan, ola yuzgalgan, qora yuzgalgan, ola yuzgalgan, qora yuzgalgan. Bugun sizlarga davom etgan jonli ijrolarimiz va to'ydan video lavhalarimiz sizlar uchun taqdim etamiz. Kommentariyalarni kutib qolamiz. Hammalaringizga hurmat qilib yaxshi ko'ramiz.